Assalomu alaykum og'a, bolalar necha so'm bo'ldi? Mana 18. 18 ming so'm. Buni oyda bu 16 ming so'm ismolak. Ismol akang 16 ming so'm. Чеснок lar ne? Toklar 25 kilo. 25. Piyozlar 1000 so'mdan. bog'i 1000 so'm, ey. Укроп, петрушка 5 mingdan. 5 mingdan. Olmalarimiz necha so'm bo'ldi? 14, 14. 14. Anar ham 14, ey. Lablagi, yidon lablagimi? Bolam yemek hem Bolam bo'laveradi, ey. 3,5 mi? 2,5. 2,5 ming so'm ekan kilosi. 2300 berasiz kelishtirib. Şalgam tulip 2000. Sholg'om tulib 2000. Lablagi bundan bahasi shuningdek, ha, 2003 2,5 bersin. 2,5 berasiz. Kadlar eng qiziq kadlar. 3,5. 3000, 3,5 bu ne bu? Sousmi? Pasta. Ha, pasta tomat. 20 ming so'm. Gashlarni necha so'm ekan sombalak? Kashilla 2000. 2000 so'mdan. Lablagi ney? 2,5 oq, Burunch ham sizdanmi? Burunch, mosh. Maaş 20 ming. Burunch 7000. Nukus burunchmi? Mosh ney? 20 ming. 4 yil live. Instagramda 4 yil live, YouTube'da 4 yil nev deb chiqamiz. Hammasini arasmi? Yo'q, payshanba demak. Hormanglar, hormanglar. Necha so'm bo'ldi? Tuluplar, Tulip 2000. gashir, Yashir 2000 so'm. Gashir 2000, tulip 2000. Bu ne gulkarammi bu? Yo, karam. Kerim. Keris karam. 2000 so'm, ey. Lablagi ney? 2000 so'm. Bu ham 2000 so'm. Kartoshkalar necha so'm bo'ldi? 6,5. Piyoz ney? Piyoz. 4,5. Ne bu? Pastami bu? Tomat. Necha so'm bu? 10 so'm, ey. Litrimi? 1 litri 10 so'm. Sog' bo'l. Necha so'm bo'ldi ana aralashmalarimiz? 4,5, ey. Tulip 2000. Lablagi 2,5. Gashir savdosi bersin.